Ulamolar aytibdilar, farzand ko'rmayotganlar bo'lsa, bitta duo bor. Uni ham payg'ambarlar duo qilgan. Payg'ambarlar duosi bor. Robbana hablana min azvajina va zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Hatto bu duoni Qur'oniy duo, Qur'onda kelgan duo. Bu duoni uylanmagan bo'ydoq yurgan, qani edi uylansamidi deb yurganlar o'qisa ham yaxshi debdilar. Nimaga? Duoni ichida soliha juftdan borda. Robbana, ey Robbimiz, hablana bizga hiba qilgin min azvajina ayollardan va zurriyatina zurriyotlardan eng yaxshilarini va ana ularni zurriyotlarini lil muttaqina imama taqvodorlarga imom qilgin deb so'rash bor. Qavmga imom emas, taqvodorlarga imom qil degani taqvodorlarda sayyidi qilgin deb turib oldindan so'raladigan bo'lsa, ish yurib ketar ekan xullas. Alloh taolodan so'rasa uylanmaganlarga tezda topilar ekan. Farzand ko'rolmayotganlar bo'lsa, Alloh taolo mana shu oyat karima, Qur'onda keltirgan oyat karima sababidan Alloh taolo farzand berar ekan.